qayerga borsammikan? Kim meni kutib oladi? Yaqinlarimdan kimlar qolgan? Taqdir peshonadan hech kim qochib qutulolmas ekan. Yana qancha sinovlaring bor, ey Allohim. Ishqilib, bu sinovlaringga chidaydi. Keling, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uzr, tanimadim, kimsiz? Uzr. Men ham sizni tanimay turibman. Kim bo'lasiz? Men shu uyning egasiman. Qanaqasiga bu uy? Meniki-ku. Men sotib olganman bu uyni. Ancha yil oldin sotib olganman. Haligi uy egalari qayerga ketishgan, bilmaysizmi? Yo'q, bilmayman bolam, ko'chib ketishgan. Ha. Mayli. Uzr. Xo'p. Mayli, yaxshi boring. Uyga kirib choy ichib ketarsiz balki. Rahmat. Bo'pti. Men tushunmay qoldim. Qaysi biringlar duram tushuntirib beringlar, nimalar bo'lyapti o'zi? Nega men nohaqdan nohaq qamalib chiqdim? Uyimga borsam, uyim sotilgan. Bola chaqam hammasi yuz o'girgan. Hech bo'lmasa siz tushuntirib bering, Jasur. Axir men sizga hech qanday yomonligim yo'q edi-yu. Oqil aka, Oqil aka. Davringiz kelganda gulday omadingizni shundoq suvga og'zib yubordingiz. Aka, omad otga minganniki. Otga mingan odam shundoq egarni ushlab olish kerak. To'g'ri. Aylanib yurish kerak emas chamanzorni. Bildingizmi? Men hali ham tushunmayapman. Tulpor chavandozniki. Nimani tushunmaysiz? Bu biznes bu. Hayolparastlik. Odamgarchilik. Qanaqadir bir kitobiy gaplarga qurilgan narsa emas, sizdan chiqmasin. Sizga bir umrlik dars bo'lsin. To'g'ri. Bu kompaniyani siz oyoqqa turg'izdingiz. Siz bu firmani g'oya muallifi. Nima deydi bugun kundagi aytganda asnavatelisiz. Lekin asnavatelman degani hamma ishni boshqalar qilish kerak degani emas. Oqil Azizov degan brand bundan bir 8 yil, 10 yil oldin sinib yo'q bo'lib ketib, odamlarni esidan ham chiqib ketib bo'lgan. Siz o'zingizni omadingizni asrab qola olmagan omadsiz bir nima desam ekan, bir dovdir odamsiz. Birinchi kompaniya kelganingizda o'zim qabul qilganman. Ish o'rgating. Hech bo'lmasa sizga o'xshab yuring deganingizda
Polisdan uşab, iş o'rgatgandim. Sizchi siz? Oddiy kotiba edingiz. Hozir nima o'qiga ishdingiz? U ham kim orqasidan? Minnat qilish yomon ko'raman. Lekin bunaqa qilib yurgan ishlarni ko'rib hayron bo'lyapman. Chetdan begona qilganda ham xafa bo'lmasdim. O'zimniki, o'zimniki, o'zimni o'ygandan keyin buni nima desa bo'ladi? Odamni ishimi yoki bir vahshiy hayvonni ishimi bu? Menga shuni tushuntirib beringlar, Jasur. Qo'y siz, aka. Kompaniyani ochgandan keyin uni boshqarishni ham bilish kerak. Bitta ishni boshlash boshqa, uni boshqarish boshqa. Xullas, siz o'yinda yengilgan bir piyodasiz. Hech kim yengilganlar tomonida bo'lmaydi. Yengilishdan oldin hammasini hisob-kitobini qilib chiqish kerak edi. Xo'jayin. Shunchalik ham boradimi odam? Mayli, Jasur aka. Qarang, ancha qiynalib qolganga o'xshaydilar. Bir ikki so'm qo'liga berib o'raylik. Har holda gadoylarga ham shu pulni beramiz, to'g'rimi? Usti bosh oladilar. Oziq-ovqat. Har holda mana. Bitta nonga bo'lsa ham pullari yetadi. Sizga bizdan yordam. Qilgan yaxshiliklaringiz uchun. Ustozlik qilganingiz uchun, to'g'rimi? Agar xohlamasangiz, ertaga yana gapirib yurmang. Boshqa kompaniyaning rahbarlariga borib yordam bermadi deb. Mana, orttirganimiz shu. To'g'ri. Hozir men pulga qiynalib turibman. Lekin sizlarni sadaqangizga zo'ramasman. Lekin bir kun keladi. Sizlar shu pulga zor bo'lib ostonamga yig'ilib kelasizlar. Haddingizdan oshma. Tushundingizmi? Turishingizni qarang, gapirayotgan gapingizni qarang. Men boya aytdim. Siz o'lgan odamsiz. Tirik murdadan farqingiz yo'q. Sizni gapingiz nima yo, o'zingiz nima? Tushundingizmi? Biz noldan mehnat qildik. Siz yo'q qilgan, sindirgan o'sha kompaniyani biz oyoqqa qo'ydik. Kreditga qo'l qo'yishdan oldin o'ylash kerak edi. Unaqa qilib tashiman, bunaqa qilib tashiman dedingiz. Qani, nima qilib tashadingiz? O'zingiz olgan pul uchun o'zingiz javob berdingiz. Bizni boshimizni qotirmang. Kissasida bir tiyin yo'g'u, katta ketishini qarang. Mayli, senlarni xudoga soldim. Iymon yo'q, iymonsizlar. Seni xudoga solganing nima bo'lardi? Pastda bitta yangi kafe ochilgan. Ofitsiant qidirishyapti. Ish so'rab ko'rsangiz bo'lardi. Yoki ana u yangi qurayotgan hovlimga 5-6 bolla kerak deyshyatdi. O'sha qolaymikan? Arzimaydi. Bu katta ketishini qarang. Shuncha pulni olmadi, qara. Ana u pastdagi qorovulga bersam, bir oy duo qilib rahmat aytardi. Ko'ziga surib-surib ishlatadi. 20 ming, 30 ming pulni mensimaydi bular. Mayli, qo'yavering. Seni ishga olganman deydi yana. Haligi hujjatlarni olib borib berish kerakmi? Ha. To'g'rilab bersangiz, olib borib beraman. Tezlashtirgin. Keyin Malayziyaga 4 ta bilet olgin. Keyingi hafta 4-5 kishi borib bir aylanib kelmasak, odamni miyasi og'rib ketdi. Shu gapni oldinroq aytmaysizmi? Mamlaka omadsizlarga vaqtimizni sarflab boshimizni og'ritgandan ko'ra, kayfiyatimizni buzib, sal dam olib kelganimiz yaxshi. Juda yaxshi o'ylabsiz. Bugun o'zida yo'q harakat qilaman. Pastdagi qorovulga aytgin, yana qaytib keladigan bo'lsa, kirgizmasin. Qo'lida ishlaganmiz, hurmat qilamiz, yaxshi odam, yo'q bu yo' deb rahmi kelyapti. O'zi zo'rg'a yuribdi. Yana kimgadir rahmi keladi. O'ziga yordam bera olmaydi. Nima qiladi birov haqida o'ylab? Xo'p. Hujjatlarni tezroq olib borib bergin. Xo'p, to'g'ri hal qil keyin. Xo'p. Mayli, boray unda. Rejamiz zo'r o'xshadi. O'zi o'sha paytda ham kallasi yo'q odam edi.
soddalik qilib kelgan odamga pul beraverib, pul beraverib o'zini mana shu ahvolga tiqib qo'ydi. O, biznesmen unaqa bo'lmaydi, Oqil Azizov. Nimaga keldingiz? Yana bizni tinch hayotimizni buzmoqchimisiz? Men haqimda nimalar desam, ishonmasliging kerak edi. Sen ishonding. Lekin bilmadim-u, o'z boshimchalik qilib uyi sotishing kerak emasdi. Insonni boshda har xil vaziyat bo'ladi. Ertaga nima bo'ladi? Xudo o'zi biladi. Lekin peshonada borini ko'ramiz. Men ham o'ylamagandim. Shunaqa o'tirib chiqaman deb. Nima bu bilan meni aybdor qilmoqchimisiz? Men seni aybdor qilmoqchi emasman. Nima qilmoqchisiz unda? Bo'ldi endi, bizni tinch qo'ying. Men ham, farzandlaringiz ham sizni unutayotgan paytda nega qaytib keldingiz? Men o'z oilam, farzandlarim oldiga keldim. Ular bilan ko'rishga haqqim bordir. Yo'q, haqqingiz. Qolmadi haqqingiz. Iltimos, tezroq keting. Bolalar hozir o'qishdan kelib qolishadi. Hozir sizni bu ahvolda ko'rishsa, bilmadim. Nima? Sen o'zimni farzandlarim menga ko'rsatmoqchi emasmisan? Axir senga aytibman-ku, menga tuhmat qilishdi deb. Nega tushunmaysan? Dada! O'g'lim, o'g'lim, yaxshimisan? Tuzumsan? Dadajon, keldingizmi? Ha, keldim, bolam. Sizni juda ham sog'ingandim. Keldim, bolam. Endi hammasi yaxshi bo'ladi. Kel o'tir, bolam. Kel o'tir. Yaxshimisan? O'qishlaring yaxshimi? Chapga tegib bo'lib qopsan. Ha, bu yana menga yaqinlashib qopti-ya. Ha, dada. Dada, sizni juda ham sog'indim. Endi bizlar bilan yashaysiz-a? O'g'lim, tur o'rningdan, bor xonangga. Nega, oyi? Axir dadamni ko'rmaganimga qancha bo'ldi? Tur dedim men senga. Mayli, boram. Sen borgin. Keyin gaplashamiz, xo'pmi? Bor. Bor, bolam. Bor, o'g'lim. Bolani oldi shunaqa qilish shart emasdi. Yig'ishtiring gaplaringizni. Bo'ldi, bu uyga boshqa qadam bosmang. Oilangizni unuting. Endi o'zingizga boshqa hayot quring. Shahina. Loqol, sen biror narsa desang-chi. A? Nega shunchalik mendan yuz o'girayapsan? Menga ishonaman degan. Nima uchun ishonishim kerak sizga, a? Davlat ham o'z-o'zidan qamamaydi-ku. Nega tushunmaysan? Menga tuhmat qilishdi, shuni tushunyapsan, tuhmat qilishdi. Bilmayman. Chiqing, keting hozirning o'zida. Boshqa bo'yiga qadam bosmang. Farzandlarni bizni boshqa bezovta qilmang. Boring, chiqib keting. Hozirni o'zida chiqib keting. Aniq shu qarorda qoldingmi? Meni oxirgi qarorim shu. Va o'zgartirmayman bu qarorni. Mayli. Sen aytganchalik bo'la qolsin. Endi aka, mana shu joy biznes joyimiz. Ha, xo'p. Bilaman, Oqil aka. Oldin bunaqa ishlar qilmagansiz. Lekin boshqa ilojimiz yo'q hozir.
Ha, mayli. Shu yerda ishlab turasiz. Lazis, menga qara. Xo'p, aka. Labbay, aka. Bular yangi. Qalaysan, yaxshimisan? Tuzumsan. Bularga joylarni tanishtir. Xo'p, bo'ladi. Ishlarni o'zing o'rgat. Xo'p, bo'ladi. Ehtiyot bo'linglar, bir baloni boshlab o'tirmanglar. Xo'p. U bu narsa kerak bo'lsa telefon qilasiz. Shu yerda bo'laman. Xo'p. Mayli, charchamanglar. Yuring, akajon. Qani yurchi. Mana bular nima qilamiz? Bularni olib, bu joyga tashlash kerak. Ha, bo'ldi, tushunarli. Qani. Komil. Yaxshimisan, o'ki? Komil. Ha, opa. Kimga gapiryapman men? Nega qaramaysan? Xayolim ketib qopti, opa. Tinchlikmi? Nima bo'lyapti senga? Birorta muammo bormi? Kimlandir urushib qoldingmi? A, yo'q, opa. Nega unaqa deysiz? Televizorga qarayapman, keraksiz narsa. E'tibor ham bermayapsan. Nimanidir yashirmayapsanmi mendan? Opa. Boya maktabdan kelganimda dadam uyda ekanlar. Nima? Qani unda dadam? Bilmayman. Men xonamga kirib ketganimdan keyin oyim bilan haydadilar shekilli. Chiqsam, dadam yo'q ekanlar. A Nimaga haydaydilar? Axir shuncha yil kutdik-ku. Bilmayman-da shunga, opa. Ha? O'tiribsanmi? Eringni haydab? Ha, shunchalik xafa bo'lar ekansan. Nega haydading eringni? Oyi, men majbur edim shu narsaga. Ha, nima majbur qilyapti seni, a? Ertaga sevinchga sovchilar kelishi mumkin. Mahalla ko'ydan so'rishtirsa, otasi qamalgan degan nom bilan sovchilar qaytib ketadi-ku, oyi. Aka, meni to'g'ri tushuning. Siz bu yerda qola olmaysiz. Kuyovingizni bilasiz, hozir ishlari unaqa yaxshi emas. Aka, faqat xafa bo'lmang. Biron ilojini qilib turing. Uy topasizmi? Nimadir qilib amallab turing. Men faqatgina ishimni, obro'yimni, mansabimni yo'qotdim deb o'ylagandim. Aslida yaqinlarimni ham birma-bir yo'qotgan ekanman. Aka, iltimos, yana boshlamang. O'zi hammasigacha o'zingiz aybdorsiz-da. Bilasizmi, aka, qamoqdaligingizda biz qancha qiynaldik. Endi chiqib olib, menga kelib yordam so'rayapsiz. Mayli, aka, yo'qdimayman. Pul tomonlama ozgina yordam berib turishim mumkin. Lekin uyda undan ortig'ini qila olmayman. Kuyovingizni bilasiz. Yaxshi. Men borligimda yordamim tekkani esingda ekan. Ketganimda ancha qiynalibsizlar. Uzra senim. Meni borim ham, yo'g'im ham sizlarga qiyinchilik tug'dirayotgan bo'lsa. Xo'p, senim. Shunisiga ham rahmat. To'g'ri, hozir menga pul kerak. Lekin jigarimni bir og'iz shirin so'zi har qanday boylikdan ustun edi. Hammasini o'rnini bosardi. Mayli unda, seni ham ko'p qiynamay. Men
keta qoling. Aka, xafa bo'lavermang unaqa. Qo'limdan keladiganini aytdim mana. Rahmat senam. Mayli, ishlaringizni yo'lga qo'yib olarsiz. Xo'p. Nima qilsam ekan? Meni kimim qoldi? Bu dunyoda kimga kerakman? Hech kimga kerak emasman. Ey Alloh. O'zing to'g'ri yo'l ko'rsat. Bu dunyoda hech kimga kerak emas bo'lganingdan keyin tirik bo'lib yurishdan ne foyda? Yoki shu yerdan o'zimni tashlasam ekan? Yo'q. Yo'q. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Men bunga ishonaman. Va shunga erishaman. Hayotda qancha zarbalar bor. Qancha zarbalar bor. Nega yuragim? Endi buyolarni ham taxlash kerak. Azgincha ish qoldi. Suv ham tugayapti. Yur, suv olib kelamiz. Ha, yur. Voy, oqil aka mana, voy, mazasi qochyapti. Voy. Voy, voy. Oqil aka. Oqil aka. Oqil aka. Aka, nima bo'ldi? Yaxshimisiz? Voy, nima bo'ldi? Suv, suv hozir suv olib kelaman. Yuring aka, shifoxonaga. Yo, yaxshiman. Tuzumisiz? Bor. Ishingni qilgin, bor. Aka, tuzumisiz? Bor, ukam. Bor, ishingni qur. Hozir men darob kelaman. Hozir, hozir. Lekin baribir epladim. Esingdami? Senlar bunaqa ishlashing bo'lsa, ko'tarilolmaysan deb aytardi. Qara. Kim o'ylovdi shu odamni joyida kreslasida o'tiraman deb. Qo'limda 250 ta odam ishlaydi. Katta-katta hamkorlar kelib, meni ismim bilan, familiyam bilan chaqirib eshigimni taqillatishadi. Qara qanaqa yuribsan? Tagingda mashinang. Oo, uylaringni qara. Qara, qancha narsali bo'ldik. Nega kayfiyating yo'q? Nima bo'ldi? Men bitta narsani aniqlashtirdim. Nima gap, tinchlikmi? Oqil akani nomiga olingan kreditni o'zi ishlatmagan ekan. Kim ishlatgan ekan? Uyalmasdan kim deysizmi? Bilib turib. Nima bo'lyapti senga? Hamma kreditni siz ishlatgan ekansiz. Men qanaqasiga ishlataman? Sen kimlarning gapiga ishonib yuribsan? Men surishtirdim hammasini. Siz unga yordam beraman deb bechorani chuv tushirdingiz. Shunchalik keyin borasizmi? Ey, menga qara. O'zingni boru. Bilmaganlikka olmagin, tushundingmi? Ishlatgan bo'lsak birdek ishlatdik. Qanaqa yuruvding? Qancha narsali bo'lding? Nima endi menga qarshi boryapsan? Men bilmagandim bunaqa qilishingizni. Pullarni ishlatgan bo'lsam, ikkovimiz uchun ishlatganman. Tushundingmi? Hamma xohlagan narsalaringni qilib berdim. Siz uchun hamma narsaga tayyorman. Dunyoni nariga chetiga borishga ham tayyorman deding. Qo'ysang-chi. Men to'g'ri yo'lda ketyapsiz deb o'ylagandim. Agar shunaqa harom ish qilayotganingizni bilganimda umuman aralashmasdim. U hissiyotga berilma. Ana odam ikki marta kelganiga hissiyotga berilib, menga qarshi borma. Bechorani holatini tushunyapsizmi? Biz yegan somsaga u bekordan bekorga pul to'layapti. Bu biznes. Kimdir sinadi, kimdir yo'ldan chiqib ketadi. Singanlar sinib bo'ldi.
gullaganlar gullash kerak. O'zing aytarding-ku, mamlaqa yurish jonimga tegdi. Meni ham hamma narsam bo'lish kerak. Deb kim? Mamyetga kelib yig'lab, tezroq nimadir qiling degan. To'g'ri. Shunday degandir, men lekin kimnidir. Xullas, sizga tushuntira olmayapman. Qo'ysang-chi. Hamma pullarni qaytaramiz. Hamma narsang bor. Hissiyotga berilma. Ertaga ko'chada qolib ketasan. Tushundingmi? Meni vijdonim qabul qilmayapti. Ya qo'ysang-chi, senda vijdon nima qiladi? 2-3 kunda o'tib ketadi. O'zingni bor. Bir joyda restoranda ovqatlanib, musiqa eshitib, o'zingga kelib olib qaytib kelsang, kechki payt bu joyda ko'rishib, hammasini esdan chiqazib yuboramiz, tushundingmi? Bechora odam qanaqa qiynalayotganini ko'rdingiz. Hozir ko'nglimga qo'shiq restoran sig'yapti deb o'ylayapsizmi? U 6 yildan beri mazza qilib yashading. Nima endi qorning to'yib qoldimi? Ha? Minnat qilmang meni boqqaningizni. Xullas, men hozir ichkechlarga borib hammasini bo'ynimga olaman. O'. Jinnilik qilmagin. Sen meni bilmabsan. Shundoq bir kunda shahardan chiqib ketasan, tushundingmi? Haqiqatan ham bilmas ekanman. Bugun esa hammasini bildim. Bor, bor, ko'zimga ko'rinma. Yoqmayapti gaplaring. Mayli. Hozir ketaman. O'sha akangning yonida birga ishlaging kelyapti seni. Agar aytganimni qilmasang, 2 kundan keyin o'sha akangning oldida qo'lingda lapatka bilan ketmon bo'ladi. Tushundingmi? Bor, bor, bor. Xo'p. Hozir ketaman. Lekin men siz bilan sudda gaplashaman. Tushunarlimi? Ko'ramiz. Mana shunaqa gaplar. Qizingizlarni so'rab keluvdik. Jiyanim hech ham qo'ymayapti. Qizingizni bersangiz. Shu qizdan boshqasiga uylanmayman deyapti. Opajon, bizning qizimiz hali yosh. Endi 15ga kirdi. Biz hali veri uzatmaymiz qizimizni. Hali o'qishga kirib o'qiyman. Yurist bo'laman deb niyat qilib qo'ygan. Voy opa, biz ham o'qitamiz. Bilmadim endi. Onasi ishda. Onasini yo'qligida kelibsiz endi, men bir narsa deya olmayman. Shu desiz, nevaramma boshida ota-onasi bor. Ha, aytgancha, dadasi qayerda? Anchadan beri ko'rinmas ekan. Endi dadasi chet elga ishlagani ketgandi. Endi bolalari katta bo'lyapti, shuning uchun chet elda ishlab kelaman deb ketgandi. Hadima kelib qoladi. Chet elga deng? Ha. Chet elgami yoki qamoqxonagami? Bilarkansiz, nimaga so'rayapsiz? Ha endi. Hozir obro'yiz borida bizga o'xshagan sovchilar kelib turadi. Ertaga bu dadasini qamalganini eshitgandan keyin bu tamg'adagi odamni kim kelin qiladi? Menga qarang, gapingiz tugadimi? Siz o'zi sovchilikka keldingizmi? Yo g'ibat qilishga keldingizmi, opa? Ha, uyimdagi, oilamdagi hamma sirlarni bilarkansiz. Nima qilib o'tiribsiz? Menga qarang. Hali ham kech emas. Jiyanimga nevaringizni bering. Yo'q. Hech qanaqangi. Qizimizni, nevaramni hech kimga bermaymiz sizga. Hali kelin qilmasdan oldin shuncha narsani yuzimga sop turibsiz-ku. Ertaga kelin qilganingizdan keyin ha, buni qul qilib olasiz-ku? Ha, mayli, boshingizda qolsin shu qizingiz. Menga ko'chada qiz qurib qolganmi? Kimlar menga qizini bermaydi? Ha, shunday ekan. Boring o'shalarning yoniga. Nega keldingiz bu yerga? Amin.
Ha, hayotda hamma narsa bo'lishi mumkin. Lekin taqdirdan hech kim qochib qutula olmas ekan. Inson dunyoga kelganda peshonasidagi borini ko'radi. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham u meni umr yo'ldoshim. Nima bo'lgan taqdirda ham hammasiga sabrli bo'laman. Xullas shunaqa gaplar opajon. Vijdonim juda ham qiynalib ketdi. Kuyovingizni oldiga bormoqchi edim-u. Lekin qaysi yuz bilan boraman? Ularga nima deya olaman? Vijdon azobi qiynadimi? Yoki qo'rquvmi? Ikkalasi ham opajon. Insonning qalbida iymon bo'lmasa, shaytonning yo'lida yurar ekan. Shaytonning yo'lida yurib qoldim. Eh qizim. Qilar ishi qilib qo'yar ekanmiz u. Lekin ayblarimizni shaytonga ag'darib qo'yar ekanmiz. To'g'ri aytasiz. Iloji bo'lsa meni kechiring. Qizim, uyalmadingizmi? Sizni deb kuyovim gulday farzandlaridan, oilasidan, uy-joydan necha yil yiroqda bo'ldi. Uy-joydan ham ayrildi. Xo'p. Men-ku sizni kechirarman. Lekin Alloh kechirarmikan? Men sizdan kechirim so'rayman. Endi hammasi Allohga ayon. Hammayla. Egilgan boshni qilich kesmas deb bejiz aytishmagan, qizim. Sizga insof bergani rost bo'lsin. Rahmat. Meni tushunganingiz uchun rahmat. Bu me degan gaplaringizni gapirmay menga. Men hujjatlarning hammasini zo'r qilganman. Menga boru. Toza qilib berishgan. Firmani, hamma narsasi joylarigacha. Hammasi o'zim nomimda, tushundingizmi? Jasurjon. Ukajonim. Siz Dirdonaxon juda ham shoshib qo'ydingizlar. Men buni hammasini tegiga yetdim. Bu kompaniya meni nomimda. Chiqarilgan pullar ham meni nomimga chiqarilgan. Lekin buni sizlar o'zingizlar nomingizga o'zlashtirib olgansizlar. Aytishadi-yu, musoni yugurgani somonxonagacha. Hech qanaqa dalil isbotingiz yo'q, tushundingizmi? Sudda nimani isbotlay olasiz? Shuni ayting menga, sudda sizga kim yordam beradi? Mana shuni siqizi. Men yordam beraman. Sen unaqa qilmaysan. Men yordam beraman dedim. Chunki unaqa qila olmaysan. Menda hamma dalil bor. Men uni ichki ishlarga topshirdim. Nima deysiz endi bu yog'iga, Jasurjon? Qo'llaringizdan hech narsa kelmaydi. Bilganlaringizni qilinglar. Dirdona, bilasiz, meni sinim bor. Men o'zim sinimga qanday ishongan bo'lsam, xuddi sizga shunaqa ishonaman. Mayli. Dirdona, sizni sudda kutaman. Sudda kutamanmish.
Sen iki ağız yaxşı gəpirgənin gişanı, öz içi ne mələnidir. Umid qılıb, xamtama bu yurtdı. Singen adam, singen adam, taqdirige kongen adam deyene kəmpti şair. Xursan bolish ki hali vaqtli. Manzilizge yetib keldiz. Men bu adam uchun sudda guvohlik beraman. Qo'ysin-chi, bo'ladigan ish qilgan. Men aybimni tan oldim. Agar guvohlik bersang, men bilan birga sen ham kirib ketasan. Men roziman. Bir umr vijdon azobida qiynalganimdan ko'ra jazoimni olganim ma'qul. Sen u yerda qanaqa qiyin bo'lishini bilmaysan-ku. Hammasiga chidayman. Unaqa qila olmaysan. Tushundingmi? Sen bormaysan. Nimaga bormas ekanman? Qachongacha bizga yaxshilik qilgan odam shunday qiynalib yurish kerak? Vijdoningiz qiynalmayaptimi? Bu biznes. Kimdir kimdir sindirib, tepaga chiqadi. Boshqa iloji yo'q. Kimdir kimdir ustiga chiqmasa, kimdir tepaga chiqmaydi, tushundingmi? Ko'rdim, biznesingiz qanaqaligini. Agar shunaqa harom yo'l bilan biznes qiladigan bo'lsangiz, menga bunaqa sheriklik kerak emas. Sen bormaysan, yana aytyapman. Xullas, meni oxirgi gapim. Men o odam uchun guvohlik beraman. Qolganini esa sudda gaplashamiz. Bormaysan. Boraman. Menga qara. Jin ursin. Hujjatlarni hammasini toza qilib bergan edi-yu. Qayoqdan chiqdi yana bunaqa gap? Xullas shunaqa gaplar. Men bor aybimni tan olaman. Hamma ayb menda. Ayting-chi singlim. Sizga nima turtki bo'ldiki, shuncha aybingizni tan oldingiz? Bu inson juda ham yaxshi inson. Oilaparvar. Uyim joyim deydigan inson edi. Bu insonni buni qahvolga tushishini hech ham o'ylamagandim. Bu insonni har bir yurganini ko'rganim sari vijdonim qiynalib ketyapti. Kechalari uxlolmayapman. Bilasizmi, hattoki ko'zimga uyqu kelmayapti. Balkim aybimni tan olsam, sal bo'lsa ham taskin topsam kerak deb o'yladim. Shuning uchun to'g'ri sizning yoningizga keldim. Senam, to'g'ri ish qilibsiz kelib. Lekin bir narsani sizga eslatib o'tay, singlim. Qonun hamma uchun barobar. Aybingizni tan olganingiz bu qonunga javob bermaydi degan gap emas. Javobgarlikdan ozod qilinadi degan gap emas. Shuning uchun qo'limdan kelgancha yengillashtirishga harakat qilaman. Lekin o'z aybingizni tan olganim albatta bu sudda inobatga olinadi. O'z aybiga iqror bo'lgan holatda inobatga olinadi. Mayli. Qancha jazo bo'lsa olaman. Lekin bu insonni yana bir bor takrorlayman. Aybi yo'q. Agar menga ishonmasangiz, mana shularni sudda qo'llashingiz mumkin. Barcha dalil isbotlar shuning ichida. Rahmat sizning. Mana bu qilgan ishingiz bizning ishimizni ancha yengil bo'lishiga sabab bo'ladi. Agar boshqa savollaringiz bo'lmasa, men bora qolay. Yaxshi, faqat menga tushuntirish xati yozib berasiz. Xo'p. Shahardan tashqariga chiqmay turasiz. Chaqirgan paytim albatta kelasiz. Xo'p.
Voy. Kim ekan u kech kirganda? Bor bolam qarachi eshikka. Xo'p bo'ladi. Qo'shnilar oyi. Oyi, opa, dadam kelibdilar. Assalomu alaykum, yaxshi keldingizmi dada? Voy. Yaxshimisan? Dada? Dadam deydimi? Assalomu alaykum, dada. Qizim. Uzumsan. Assalomu alaykum. Voy. Va alaykum assalom. Mumkin oyi. Voy. Nima deganingiz bolam? Bu sizni ham, uyingiz bolam, qani keling, keling. Keling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Keling bolam, sog' salomat keldingizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qani, ilohomin. Qani, ilohomin. Qo'shganinglar bilan qo'sha qaringlar. Mana shu shirin-shirin farzandinglarning rohatini ko'ringlar. Sizlarni ham rohatinglarni ko'rib yurishmanga ham nasib qilsin. Amin. Alloh akbar. Voy bolajonlarim ey. Dada, sizni ko'rib xursand bo'ldim. Biz ham ancha sog'ingandik, hammamiz sog'ingandik sizni. Sizdan sog'inib ketdim. Ha. Endi aytmasdan boshqa qilmasdan kirib kelardim. Bolam, odam o'zini ham uyiga so'rab keladimi? Bu nima deganingiz? Sizdan so'ramasdan kelsam-man bo'ladi-yu, lekin qizingizdan so'rab kirib keladigan gap ham qolganda, oyi. Dadasi. Ha. Hamma xatolarimni tushundim. Iloji bo'lsa meni kechiring. Mayli. Bu ham bir Allohning sinovi, to'g'rimi oyi? Albatta. Hammasi ortiq qoldi. Haytmoqchi. Sizlarga bir yangiligim bor. Voy, qanaqa yangilik? Endi bizani ham o'z vatanimiz bor mana. Oh, yes. Voy. Voy. Xursandmisizlar? Voy, xudoga shukr. Xursandmiz. Oyi. Buncha zo'r? Bir. Voy. Chiroyli bir duo qiling. Xo'p. Ilohim, shu yangi uylarda yayrab yashnab, to'ylar qilinglar, sog'-salomat bo'linglar. Farzandlaringizning rohatini ko'rib, nevaralar ko'ringlar ilohim. To'ylarda bosh bo'lib yuray menam. Amin. Alloh akbar. Ana endi onasi mana shu xonadonning bekasi bo'lib o'tirasiz. Rahmat dadasi. Voy. Oyi. Agar ruxsat bersanglar, bolalarimni ayolim olib ketsam. Yes. Jonim bilan bolam. Shu bolalar sizniki, bular intizor bo'lib sizni kutishdi. Bolajonim, qani, tayyorgarligingni ko'r bo'lmasa. Xo'p, oyi. Lekin uyingizda o'tirib, rosa semirtirib yuborasiz.